Mana hurmatli do'stlar, agar Kölndan orqaga qaytmoqchi bo'lsalaringiz, ya'ni o'sha xorvaylarga masjid bor joyga sizlar kelib turib, mana shu yerdan ketasizlar. Bu yerni sizlarga aytaman do'stlar, bu A buni ko'rib turibdi, ko'rib turibsizlar A11 tomonda, A11 tomonda. Bu yerda esa A11B tomon. Mana shu yerga kelib, ya'ni eng oxirgi joy, mana bu yerlar ko'rinib turadi do'stlar. Chaq kelib, mana o'ng tomonda kutib turasizlar ekan. Bet 11 do'stlar. A11 tomon. Esingizdan chiqmasin. A11 tomondan chiqasizlar. Va mana shu yerga kelib turib, ketishda mana bu yerdan ketasizlar ekan. Kelishda esa mana bu tomondan kelasizlar ekan. Bu yer do'stlar, sentr joyi. Hammaga omad.